Bojxonada bir kun. Kelajakda qaysi kasbni tanlasam ekan, qaysi sohada mehnat qilib yurtimiz taraqqiyotiga munosib hissa qo'shsam ekan deb yurgan yoshlar uchun eng samarali loyiha bu. Kun davomida o'quvchilar sohadagi imkoniyatlar, sharoit va shu tizimda mehnat qilib kelayotgan bojxonachilar bilan suhbatda bo'lib, qaynoq jarayonlarning jonli guvohi bo'lishadi. Bojxona qo'mitasi tomonidan tashkil etilgan navbatdagi ekskursiyaning mehmonlari Sergeli tumani ixtisoslashtirilgan maktab o'quvchilari bo'ldi. Ular dastlab bojxona qo'mitasidagi bojxona tarixi muzeyi faoliyati bilan yaqindan tanishdi. Bejizga muzeylar tarix ko'zgusi, madaniyat, ma'naviyat, tarbiya maskan deb aytilmaydi. Chunki bu yerda ming yillik tarix so'zlaydi, shonli o'tmish gapiradi. 27 yil avval tashkil etilgan bojxona tarixi muzeydamiz, bu yerda ham bojxonaning tarixi, yaqin o'tmishi va mustaqillik yillaridagi taraqqiyot hikoya qilinadi. Mazkur muzeydagi har bitta eksponat qadrli, har bitta eksponat noyob. Chunki bu yerda bojxona postlaridan olib o'tishga urinilgan, lekin to'xtatib qolingan madaniy boyliklar joyi olgan va bu bo'lajak bojxonachilar, o'quvchilar, ayniqsa kursantlarda katta qiziqish uyg'otyapti. Menimcha o'quvchilarga bu yerda aylanish juda ham qiziq bo'ldi, chunki ular o'zlari bilmagan ma'lumotlarni va yana bilganlarga qo'shimcha ma'lumotlarni egallashdi. Bojxona qo'mitasi to'g'risida ko'proq ma'lumotga ega bo'lishdi. Bojxona o'zi nima? U nima faoliyat bilan shug'ullanadi? O'quvchilar ichida hattoki bojxonachi bo'laman degan o'quvchilar ham topildi. Biz ham o'zimiz ham Davlat bojxona qo'mitasi muzeyiga ko'p kelib turamiz va har gal kelganimizda yana ham ko'proq ma'lumotga ega bo'lamiz, yana ham qiziqarliroq narsalar haqida bilib olamiz. Muzeyni tomosha qilar ekansiz, bojxona xizmatining davlat iqtisodiy xavfsizligini muhofaza qilishdagi o'rni qanchalik muhim ekanligiga guvoh bo'lasiz. Bojxona postlaridan noqonuniy olib o'tishda to'xtatib qolingan mana bu giyohvandlik vositalarining inson hayoti va salomatligiga qanchalik zararli ekanligini endi o'zingiz o'ylab ko'ravering. Sharafli kasb egalarining mehnati, sadoqati, fidokorligi muzey eksponatlarida ham o'z aksini topgan. Bularni ko'rgan o'quvchining albatta shu kasbga mehri oshadi-da. Bojxona tarixi muzeyi menga juda ham yoqdi. Taassurotlarim juda ham ko'p bo'ldi. Men katta bo'lsam bojxonachi bo'lmoqchiman va shu sohadagi ayollarni ko'rib havasim keldi. Bugun biz o'sha bojxona tarixi muzeyiga keldik. Bojxona tarixi muzeyida juda ham ko'p qiziqarli narsalarni, eksponatlarni ko'rdim. Bu yerda juda ham qadimgi o'sha bojxona tarixidan gapirilar ekan. Bu yerda bizga bojxona tarixi haqida ko'p narsalar, u haqida eksponatlar, o'sha tarixda bojxona tarafidan ishlatilgan texnologiyalar, bojxona institutlari, postlar haqida gapirib berildi. Bu juda ham qiziqarli bo'ldi. Noqonuniy ravishda tarvuz palov ichida olib o'tilgan noqonuniy narsalarni ko'rdik. O'sha bojxonaning vazifasi nima, shularning hammasi haqida bizga gapirib berishdi. E'tibor bergan bo'lsangiz, mana shu eksponat bolajonlarning diqqatini ko'proq tortdi. Bu yerda bojxona chegaralaridan noqonuniy olib o'tishda to'xtatilgan noyob qizil kitobga kiritilgan hayvonlarning terisi va shoxlari o'rin olgan. Xususan, qo'ng'ir ayiq, amur yo'lbarsi, gepard, asl bug'i, Buxoro bug'isi kabi noyob hayvonlar o'rin olgan bu yerda. Muzeyda aylanib eksponatlarni ko'rdim. Ular menga juda ham yoqdi. Ular haqida juda ham ko'p ma'lumot berishdi. Meni bojxona haqida juda ham fikrim yanada oshdi. Men bu muzeyga yana kelishga niyat qildim. Navbatdagi manzil poytaxtimizdagi G'alaba bog'i. O'quvchilarni bojxona sohasiga qiziqtirishda ularning yosh bojxonachilar bilan samimiy muloqotga kirishishi muhim ahamiyatga ega. Shu sababli ekskursiya davomida bolajonlarga bojxona institutining eng a'lochi va bilimdon kursantlari hamrohlik qilishdi. Shaxsan o'zim shu muzeyga har doim kelganimda o'zimga yangi narsalar, yangi bir tuyg'ular, yangi bir ma'lumotlarni olaman. Yana bu yerda menga eng yoqqan eksponat bu o'sha bizda fonamizdagi mana shu Merkuriy ramzini bildiruvchi o'sha Merkuriy, ya'ni savdo loyihasini bu yerda bevosita haykali bor. Ushbu eksponat menda katta taassurot qoldirgan. Xabaringiz bor, davlatimiz rahbari tashabbusi bilan bojxona organlari tomonidan Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyat markazlari hamda poytaxtimizda bittadan maktab tanlab olinib, ularda yosh bojxonachi to'garaklari tashkil etilgan. Bugun ushbu to'garaklar o'z faoliyatini davom ettirib, yosh avlod vakillarining milliy vatanparvarlik ruhida tarbiyalanishiga o'z hissasini qo'shmoqda. O'zbek xalqining 2-chi jahon urushi yillaridagi shonli tarixini, ona xalqimiz qahramonligini yaxlit aks ettirgan majmua bilan yaqindan tanishish jarayonida ekskursiya ishtirokchilari o'zlarini o'tmishga tushib qolgandek his etishdi.
Yoshlarni bojxonaga qiziqtirish desa biz ko'pincha oliy o'quv yurtlarida borib tadbirlar tashkil qilar edik. Lekin o'tgan yili fevral oyida prezidentimiz bojxona sohasida video selektor o'tkazganda to'g'risi hech qaysimiz xayolimizga kelmagan masalani ko'tardilar. Yoshlarni bojxonaga qiziqtirishni maktabdan boshlash kerak degan tashabbusni ilgari surdilar va o'tgan yilda har bitta hududda bittadan maktab bojxona organlariga biriktirildi. To'g'ri, biz u maktablarda juda katta targ'ibot tadbirlarini amalga oshirdik, lekin boshqa maktablar ham chetda qolmasligi kerak. Shu nuqtai nazardan bugun o'sha Sergelidagi ixtisoslashtirilgan maktab o'quvchilarini olib kelib, mana bu yerda tadbir tashkil qilar ekanmiz. O'zim uchun qiziq bir eksperiment qilib ko'rdim. Tadbir avvalida o'quvchilardan so'radik. Bojxonani kimlar biladi deyapmiz yoki kimlar bojxonachi bo'lish orzu qiladi desak, bor yo'g'i bir yoki ikki nafar bola qo'lini ko'targan bo'lsa, mana hozir tadbir tugagandan keyin agar o'quvchilarga shu savol bilan murojaat qilsangiz, men ishontirib aytaman, bojxonachi bo'laman degan o'quvchilarning soni karasiga ko'payadi. Ayniqsa mazkur hududda joylashgan Shon Sharaf muzey faoliyati o'quvchilarda katta qiziqish uyg'otdi. Ular 2-chi jahon urushida jasorat ko'rsatgan o'zbekistonliklar haqidagi ma'lumotlar, o'sha davr ruhini to'liq aks etishga imkon beruvchi eksponatlarni diqqat bilan tomosha qilishdi. O'zi xalqimizda naql bor, ming marta gapirgandan bir marta ko'rgan afzal deyshadi. Aynan bojxona sohasida ham buni yoshlar bilan ko'p muloqotga kirsak, ko'pincha ularda faqat shu o'tgan qaytganini yukini tekshiradi, shu chegaradan kesib o'tayotgan odamlarni yukini tekshiradi deb o'ylashadi. Lekin bugun mana muzeylar bilan tanishtirar ekanmiz, bojxonaning ishi naqadar serqirra ekanligini bolalarni o'zi ko'rishyapti, hayotiy misollarda ko'rishyapti. Boya bojxona tarixi muzeyida bo'lganimizda, masalan o'sha hayvonot olamini, o'simliklar olamini, hattoki ozon qatlamini himoya qilishda ham bojxonaning roli bor desak, o'quvchilarimiz hayron qolishdi. Mana endi hozir G'alaba bog'idagi Shon Sharaf muzeyida aynan urush davrida bojxonachilarning ishtiroki qay darajada bo'lganligini bir eksponatlarda ko'rsatib berishga harakat qildik. Birinchidan yoshlarni bojxona sohasi naqadar serqirli ekanligi bilan tanishtirish bo'lsa, ikkinchidan yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash. Biz ko'zlayotgan asosiy maqsadimiz shu va ishonamiz, agar shu yoshlarni ichidan hademay 1-2 yil o'tib bojxonachi bo'laman deb shu yo'lda harakat qiladigan bitta bo'lsa ham yosh yetishib chiqsa, bu bizani yutug'imiz deb o'ylayman. Bir so'z bilan aytganda, o'quvchilarning bu kuni besamar ketmadi. Ular o'tmish va zamonaviylik uyg'unlashgan tarbiya maskanda bo'lib, maroq bilan zavq olish barobarida kelajakda o'zlari uchun munosib kasbni ham tanlab olishdi nazarimda.